Do'stlar, assalomu alaykum. Bombani yangiligi. Like, подписка ni bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. Xudo xohlasa 2 oylik jo'jalarimiz sotuvga chiqyapti. Shoshilib успеть qilib qo'ylar, bundan oldin chiqargan jo'jalarimizga ko'p kishi успеть qilolmay qoldi. Telefon qilganda o'zi bir kun, 2 kunda sotilib ketdi jo'jalar. Kimga kerak bo'lsa, 2 oylik jo'ja, mana. Ko'raverasizlar holatlarini. Juda ham sog'lom. Hozir donlarni yeb bo'lib, mana. Hammasi maza qilib dam olishyapti. Xo'sh, jo'jalarimiz 2 oyligi, narxi ham bomba. Manzilimiz Qashqadaryo viloyat, Yakkabog' tumanidamiz. Narxlarini 47 ming so'mdan qilib beryapmiz. 2 oylik jo'ja. Kimga kerak bo'lsa, успеть qilib qo'yinglar, do'stlar. O'zi bor yo'g'i 280 dona. Hop. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqarasizlar. Hop, Imo, WhatsApp, Telegram, hamma соцсеть larimiz bor. O'sha nomerlarimizda to'g'ridan to'g'ri aloqaga chiqsalaring ham bo'laveradi. Manzilni yana bir marta eslatib o'taman. Qashqadaryo viloyat, Yakkabog' tumanidamiz. Do'stlar, успеть qilib qo'yinglar. Qisqagina video qildik. Sog' bo'lasizlar.